Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, bugün siz kadırdallar bilen bir mülahazeli fikirlerini ornikip kagellik için ortaklaşmakçı ben. Sebebi bazı meselelerde özüden muhalifat yasavagen adamlarının yolg'onlari fosh bo'lib qolsa ham biz indamasdan ko'z yumib ketganimiz sababli ko'p odamlar bu yolg'onchi biz musulmonlarga zarar yetkazishlik uchun to'g'rirog'i tashqarida quloqlik qilib yurgan ba'zi odamlarni asl basharasini ochib qo'yishimiz kerak ekan, chunki eslatmasa inson esidan chiqarar ekan. Esinglarda bo'lsa, o'sha LGBT masalasi ko'tarilib, hamma yo'qda bizni xalqimizni ichidan hammani oyoqqa ko'tarish uchun rosa harakatlar bo'lgan paytida Ibrohim Muvahhid nomi bilan bir profil chiqib olib, hammani O'zbekistondaman, chiqinglar mitingga, ularga qarshi undoq qilishimiz kerak, bundoq qilishimiz kerak deb rosa provokatsiya qilgan edi va Amir Temur xiyobonidan rasmlarini tashab, men Toshkentdaman, O'zbekistondaman, shunga urg'u bergan edi. Bunga ishonib bir qancha odamlar, O'zbekistondagi yigitlar chiqib, natijada zarar ko'rdi, 15 sutka qamaldi. Buni aziyatini biz zibonlar, ichkaridagi bizning xalqimiz chekdi. Lekin keyinchalik ma'lum bo'ldiki, Ibrohim Muvahhid Toshkentda emas. Toshkentda emas, O'zbekistonda emas. O'zbekistonda emasligini isbotini ko'rdik. Yo'qolib qoldi, Shvetsiyadami, qayerdadir yurgan bu. Baxtiyor o'zini ismi. Bu keyin Turkiyadan ko'rsatdi, Turkiyaga uchayotganini. Turkiyadan keyin hozir yana boshladi videolarni. Bular yolg'onlarini gapirib, yolg'on qo'lga tushib qolsa, yangi mavzuga o'tib, yangi mavzuda yana eski mavzu esiga tushib qolsa, odamlarni esidan chiqarish uchun vaqt o'tkazib, vaqt o'tgandan keyin yana eski o'yinini boshlayveradi. Shuning uchun yoshlarimiz, to'g'rirog'i aqli hushi joyida bizni xalqimiz, ko'zimizni ochaylik. Bular quloq odamlar, xoin odamlar. Quloq bo'lganda ham bizni xalqimizni tashqariga sotadigan odamlar, tashqaridagi O'zbek millatiga, O'zbekistonga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan tashkilotlarning qo'lidagi quloqlar. O'zbekcha gapiradi, o'zbeklarning ichidaman deydi, o'zbeklarning ichida emas, tashqariga chiqib oladi. Ular bergan atalani ichadi, ular bergan sadaqani yeydi va bizga nisbatan zarar yetkazishlik uchun o'yin o'ynab beradi. Shuning uchun Ibrohim Muvahhidning kimligini bildinglar. Ya'ni O'zbekistonda masligi uning kazzob, yolg'onchi ekanligiga dalil. O'zbekistondamanman deb odamlarni oyoqqa turg'izish uchun harakat qilgan. O'xshasa o'xshab qoldi, o'xshamasa ketdi mana. Yolg'onniga qaytmaydi endi. Yolg'onini talab qiling, javob bermaydi. Shuning uchun undan ogohlantirish kerak. Bu xoinlar islom nomidan gapirib, shariat nomidan gapirib, musulmonlarga xiyonat qilayotgan xoinlar. Ulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ikkinchisi, o'zimizga mashhur, hammamiz biladigan qasamxo'r Mahmud degan bola bor. Qasamxo'ru bu ham o'sha aytgan yolg'on gaplari, bahs maydonida tutilib qolgan paytlari, bahsga chaqirgan paytimizda ilmiy bahsga yaramay sharmandayi sharmisor bo'lganligini vaqt o'tgan sari o'tkazib, odamlarni esidan chiqartirib, endi yangitdan yana yangi gaplarni qo'zg'ayapti ekan. Bu qasamxo'rni u qasamlarini ichgan qasamiga javobini albatta talab qilamiz. Ushlab olsam, men o'zim yaxshi bilaman qanaqa talab qilishni, so'rab olishni bilaman undan. Qochib yuribdi, qochgan joyi Ukraina. Ukrainada 80% radikal boshqa qarashdagi odamlar. Ukraina zotan inqilob bilan, ya'ni inqilob degani to'ntarish bilan
dünyaga kelgan davlat buni qayerdan kimlar ya'ni boshqarayotganligini butun dunyo biladi. Bu Mahmudni Interpol Ukrainada ushlagan paytida bekorga Ukraina olib qolgani yo'q buni. Nimaga olib qoldi? Mana hozir saylov arafasida endi unga berayotgan atalasini, unga berayotgan sadaqasini javobini so'rashyapti. E'tibor beringda, hozir faqat shu masalalarda provokatsiya qiladi. Odamlarni, xalqni go'yoki bu oppoq, go'yoki bu qahramon, go'yoki buni oldiga hech kim chiqa olmayapti. Men quvuribman buni orqasidan. Mahmudni orqasidan quvib ushlolmayapmiz. Bloklab tashlagan hamma joydan. Nimaga? Ilmiy bahsga yaramaganligi uchun. Nimaga? Biz uni qasamxo'rligini xalqimizga isbotlab berganligimiz uchun. Eslatib qo'yay sizlarga buni qasamxo'rligini. Bera olaman bu gapimga men o'zim yarim foiz shubha qilmayman kirganligi zonaga. Bu oydan ham ochiq narsa. Ya'ni bu narsani aynan qaysi zonaga kirgan, qaysi paytda chislosigacha hammasini inshaalloh shu darajada harakat qilamanki sizga ochib ko'rsatib beraman. Shu odamning xiyonatini men isbotlay olmasam, Allohga qasam ichib aytaman. Qaytib biror marta efirga chiqmayman. Qaytib meni ko'rmaysizlar. Shu gapni o'zi qo'yib qo'yinglar, chiqqanimda betimga shuna sol. Qasamxo'rni qasami ya'ni nima bo'ldi? Qasamxo'r zotan bu, qasamxo'r Hazrat Rahimahullohning zonalarini hammasiga kirib chiqib ketgandan keyin azob qattiq bo'lib ketgan, ya'ni bu fatvo bergan demoqchida. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf zonalarga kirib musulmonlarni azoblashga fatvo bergan. Demoqchi, men uni o'zidan so'raganda ham shunaqa demoqchi, 100%, 150% isbotlab beraman dedi. Va bu isbotni isbotlolgani yo'q. Buni keyin kitobni bahona qildi-da, kitob mavzusi hali turibdi. Chunki bizga kitobdan oldin qilgan tuhmati uchun javob berish kerak axir. Tuhmat Hazrat Rahimahullohga tuhmat. Keyin nima bo'ldi o'shanda? Nima bo'ldi o'shanda? Bir bola chiqdi. Bir bola chiqib, ha, zonalarga kirgan, men ko'rganman. Deb bir bola video qildi. Keyin o'sha videoni olib, o'zini sobshestvasiga qo'ydi. Ya'ni YouTube'da o'zini sahifasiga qo'yib va shahida shahidun min ahliha oyatini qo'yib qo'ydi. Mana o'zlaridan guvohlik berdi-yu, ha? Nima guvohlik berdi? Ha, shayx zonalarga kirgan, mana aytyapti-ku dedi. Keyin u bola yana boshqa video qildi. Assalomu alaykum. Mu'min va musulmonlar, assalomu alaykum. Mahmud Abdul Mu'min. Biz bir video chiqargandik, 2 kun oldi. Islombek Muradov bilan taktika qilgan edik. İşte Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari joylari jannatda bo'lsin. Zonaga kirganlar, kirmagan deb sizlar g'ibat qilib yuribsizlar. Siz aytyapsiz, kirgan deyapsiz, bittasi kirmagan deyapti. Mana shunaqa sporlar qilyapsizlar. Men keyin o'sha yerda aytdim, Islombek dedim, tanishimda Islombek dedim, davay dedim, bitta taktika qilamiz dedim, kirgan deymiz dedim. Uni chunki sizni Mahmud sizni spotingiz yo'q. O'shaning uchun men aytdim, davay dedim, shunaqa taktika qilamiz, Mahmud Abdulmo'min bizga tayanib qoladi dedim, bizga anaqa qiladi dedim. Aytganimdek, hozir ishdan keldim, uyga kirdim. Isham qanday ish hovlida ishlarimni qildim, uyga kirdim, telefonni bitta kavlab, qan nima bo'lyapti, nima qo'yyapti deb kirsam, siz o'sha Islombek Muratovni videosini sobshistva qilib qo'yib, yana u yerda yozyapsiz, mana ko'ringlar, haqiqatdan zonaga kirganligini isbotlayapman men sizlarga deb, tuda-suda deb yozyapsizlar. Mana videoni oxirigacha eshitdinglar, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf kirgan deyapsiz, meni gapimdan olib, men gapirgan gaplarimdan. Lekin siz meni tanimaysiz, qandaysiz, menga ishondingiz.
Ben şu nesan bilerdim, kendi evime uzun hayranım. Bu yapını meyisi buna kasavu size verip mi? Siz şu nesan şuna kırış gizliyiz bilerdim. Siz topoyla gizli bilerdim. Slombek Muradov kaydı mı topoy dedim. Ben şu videonu koyamız, ben şu videodan faydalanadı dedim. Şu videonun sahip şistriyem kılad dedim. Aytkanım diye çıktı. Slombek Muradov kaydı ya un hakkı mıydı, un hakkı bu mıydı? Kurasız dedim, buladı dedim. Siz ko'rganmiz, men aytdim ko'rmaganman dedim. Qanday bunaqa gapni aytasiz, to'xmatib qoladi-yu dedi. Ertasiga sizga bosh og'rib qo'ymasin, Alloh taolotda ham gunoh ko'rib qolmang dedi. O'lgan odamni naqa gapirib bo'lmaydi dedi. Men aytdim gap u o'lgan odamni shunaqa deb yomonlayapti dedi. Men endi shunaqa qo'yamiz, buni davomi bo'ladi dedim. U agar taktikaga bo'ysinsa dedim, bo'ysinmasa xalqdan umr, agar u shu narsaga ishonmasa dedim, ishonib men aytgan narsamni qilyapsiz hozir, to'g'rimi? Sishon deyiz menga. Uji savushtirga ham qo'yib qo'ydingiz. Endi qarang, unaqa bo'lmasa-chi degan gapni qildi Islombek Murodov. Men aytdim, Islombek, agar shunaqa gapni qilib chiqsa dedim, men chiqib butun xalqdan, butun dunyodan uzr so'rayman, Allohimdan uzr so'rayman dedim. Shunaqa qilaylik dedim, shunaqa bo'ladi dedim. Aytganimdek mana bo'ldi, Xudoga shukr. Mana savushtirga qo'ydingiz. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Siz haqiqatdan o'zingizni to'poyligingizni, o'zingizni omilligingizni, bor o'zingizni qanaqangdir umniman deb o'ylaysiz. Siz topoysiz, meni tanımıyorsunuz, meni bilmiyorsunuz, ben nima uchun qamalganman? Tushunyapsizmi? Qanday ishondingiz menga? Bütün o'zingizni podpishchilaringizmi, o'zi sizga, sizga ergashadiganlarga mana deyapsiz, isbot deyapsiz. Bu isbot emas. Mahmudni yonida yuradiganlar, Mahmudga ergashadiganlar, butun hizb-i tahrir ahli, sizlarga mening murojaatim, bu taktika edi va bu taktikaga bu iplos ishondi. Shunaqa gap. Yana o'ylamanglar, seni O'zbekistondasan, qanday bu gaplarni gapiryapsan, seni orqangdan san davlani. Yo'q, unaqa davlani degan narsa menga hali hech kim qilgani yo'q. Endi davlani qilsa o'zim bilan qanaqa video qilib chiqarishdi. Davlani qilsa men ularni ko'tarib chiqaraman. Unaqa davlani bosim bo'lgani yo'q menga. Nima uchun bosim bo'ladi? Haqiqatni gapirganim uchun. Ha, yolg'on gapirdim Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf yoqqa kirdi deb. Men o'zi haqiqatni gapiryapman. Bu yolg'on edi. Zonaga kirardi mullalar, ularni vabshe tanimayman. Taniqli ham emas. Bizlar Chirchiqda o'tirgan bo'lsak, Chirchiq shahar mullasi kelardi. Qay bir yilda bir marta kattaroq mullalar kelishimga Anvar qorimi, tan Fozil qorini endi bilmayman, Anvar qori misol kirgan. Shunaqa qorilarga shayxni men eshitmaganman. Shayxni kirganini ko'rmaganman. Ito Anvar qori kirgan taqdirda ham Anvar qori aytardi. Namozga ruxsat bering, namoz boshqa hech kim zapret qila olmaydi. O'zbekiston konstitutsiyasida namozga ruxsat berilgan. Lubboy dindagilar lubboy joyda xohlagan diniga sig'inishi mumkin va 5 vaqt namoz islomda 5 vaqt namozmi? Shu 5 vaqt namozini o'qisin degan gaplar bo'lardi. Shunaqa gaplar bo'lgan, chunki savol-javob bo'lardi. Men gap yo'q, namoz o'qimardim. Hozir ham namoz o'qimayman, inshaalloh. Namoz o'qir, Xudo xohlasa o'qish niyatim bor. Mana roza oyidan boshlash niyatim bor. O'shaning uchun Mahmud Abdulmumin, siz taktikaga tushdingiz, adashdingiz, yana bir bor adashdingiz. Men shu narsani bilardim. Islombek Murodovga aytdim, u kishi ikkilanib qo'ydi, lekin mana ikki kun o'tmasdan sabshestga qo'ydingiz, mana isbot dedingiz, boshqa dedingiz. Chunki isbot yo'q sizda, mendan boshqa isbot yo'q. Lekin bu ham mana isbotim puchga chiqyapti, to'g'rimi? Çünkü ben sizi yaman kuramam. Sizde kan sandı mı yaman kuramam. Şu payet geçe umma sizde videoyuzu kuzatma gelmem, boşa kama gelmem, itibar verme gelmem. Ben kız bu tahrir, akrami, vahabiler, kuru uğruna bizar olup gitgen ben. Ular için ben köp, ırtta, stradat gelmem, doğrusu, turi. Kullas şu braderler, bana Mahmud ne? Yani yolg'onchi ekanligi kuzunu yummasdan turib, odamga basharasiga tik qarab turib, yolg'onni suv qilib ichib yorib, isbot talab qilsa, mart bo'lib, erkak bo'lib, uzr birodarlar, tilimdan xato gap chiqib ketib qopti. Men boshqa masalani aytmoqchi edim-da, hazrat haqiqatda zonalarga kirmagan ekan, men kirgan deb yurar ekanman, deyishga ham ya'ni rujulati erkakligi yetmaydigan bola. Nimaga? Chunki birovning qo'lida u
haligi pulga sotib olingan o'ynash bo'lib o'tiribdi. Fohishani qachon tavbasini ko'rish mumkin? Qiyin masala. Tavba Alloh nasib qilsa tavba qiladi-da, lekin fohisha yangi o'ynash topguncha tavbasida? Fohishaning tavbasi yangi o'ynash topguncha, Mahmudning tavbasi orqadagi mavzu esdan chiqquncha. Xalqni esidan chiqib ketdi deb o'ylayapti bu. U qasamxo'rligi, yolg'on gaplari, bu yolg'oniga isbot keltira olmagani va bitta oddiy odam, bitta oddiy inson Mahmudni xohlagandek o'ynata olishligini ijtimoiy tarmoqda ko'rsatib berdi. Endi unga ergashib yurgan do'stlarim, birodarlarim, ko'zingizni oching. Bitta oddiy odam Mahmudni xohlagandek o'ynata oldimi? Mahmudga joy berib, Interpoldan uni olib qolib, unga bitta alohida joy qilib berib, uni sadaqa bilan, yuvindi bilan boqayotgan odamlar Mahmudni nima qilishi mumkin? Nima qila olishi mumkin? Tasavvur qilavering endi. Unga nimalarni gapirtirishlari mumkin? Uni og'zidan chiqayotgan gap Mahmudni gapi emas, Mahmudni orqasida o'tirganlarni gapi. Hozir saylov arafasida uni qo'zg'ashyapti, chunki berib qo'yilgan sadaqalar bor. Unga imkoniyat berilgan va'dalari bor. U va'dalarni endi bundan sug'urib olishlari kerak. Shuning uchun to'xtamasdan saylov arafasida siyosiy gaplarni gapiryapti. Yana bir narsani tashlashdi menga. Uyatsiz, bu uyatsizni qarang. Endi buni qarang. Meni bloklab qo'ygan mana. Mahmud telefoniga qilyapman mana. YouTube'ga. Telegram'iga mana. Telegram'idagi yo'q menga. Anaqa qilayotgani yo'q. Hatto mana yozaman hozir. Bu endi bizni go'yoki mana menga aloqaga chiq bahs uchun deb yozib qo'ydim. Bu yerda teskari ko'rsatyapti sizlarga. Yuqorida bu bilan gaplashganimiz bor. O'sha gaplashgan paytimizda va'dasi bo'yicha hazratga qilgan tuhmatini isbotlab berish kerak edi, yuzma-yuz gaplashishimiz kerak edi. Lekin u o'sha va'da bo'yicha 22 aprel 2020 yil men bilan bahsga chiqqani yo'q. 23 aprel kuni ekan 2020 yil. Dalillashishimiz kerak edi, qochib ketdi. O'shandan beri meni bloklab qo'ygan. Bloklab qo'ygan. Mana kecha hozir endi yaqinda 3-4 kun bo'pti ochibdi shekilli blogini, chunki oxirgi gaplarimni eshitgan. Oxirgi gaplarimni bloklagan uchun, ya'ni ko'rmagan edi. Hozir mana yaqinda ko'ribdi. Ovozlarini hammasini tashab qo'yganman. Bu endi bu endi meni nima deyapti? Bu deyapti, eshak deyapti meni. Va boshqa O'zbekistonda saroy mullalari bormi bahsga? Erkaklar bormi? Chiqa olasizlarmi? Oldindan aytib qo'yay, chiqa olmaysizlar deyapti. Birinchidan bir odamni eshak desa, uni o'zini, otasini, onasini eshak deyatgan bo'ladi. Otasini, onasini eshak deyatgan bo'ladi. Men bu gapni gapirayotgan odamga aytamanki, onasi bilan zino qilayotgan odam u. Endi bu gapni gapirib yurganlar zotan o'z onasi bilan o'shunaqangi harom ishni qilishlikdan tap tortmaydigan odamlar. Chunki yuzma yuz kelib bahs qila olmaydi. Bahsni madaniyatiga, bahsni ilmiy saviyasiga aqli yetmaydi-da, shunaqangi past ishlar bilan, shunaqangi ya'ni mavzuni chalg'itadigan, loyqalaydigan boshqa tomonlarga buradigan taktikani qo'llamoqchi bo'ladi. Vaholanki ular o'zi taktikaga tushib turibdi, kimligini, nimaligini ko'rsatib turibdi. Shuning uchun birodarlar, men hozir uni gapini topib olay, qahramonlik gapini. Yo'q, qahramon qo'shtirma ichidagi qahramon. Shu darajada kofirga qul bo'lganmisan? Nimaga
qilamiz. Shuning uchun bular qila olmaydi, oldinlamaydi, qo'y, qila olmaydi. Lekin biz basga chaqiryapmiz. Kela olmayapti bittasi ham, bir donasi ham. Bitta eshagi bor, hangratyapti, chiqib hech baloga erishmayapti. Bu eshak ham biz tarafga o'tgandan keyin yaxshi musulmonning eshagi bo'lib qolyapti. Ha, desa, yo, men rumol tarafman, men hijob tarafman. Nariyoq o'tib olsa, yo, men maktab forma tarafman, deyapti. Bir eshakdan boshqa o'zgarmaydigan bir toza odamlar yo'qmi? Paytgacha. Bas qiladigan chiqib boraylar deb yo'qmi bitta erkaklar bas qiladigan? Yo'g'ishi ilimsizlarni ergashtirib ketyapti deb jar solayotganlar yo'qmi birorta ilimliklar chiqib bas qiladigan? Birinchidan eshak deyotgani uchun onasi bilan nikohlanyapti Mahmud. Onasi o'tib ketdi, qabrdan olib chiqib nikohlanyapti. İkincidən bu bahsga biz çaqıryapmız bu qachondan biri bahsga çaqıryapdı bu. Quvib yuribman ki bunu mən. İlmi bahsiga cavab versin. Endi bizga o'tib olsa mən ro'mol tarafman, hijob tarafman, u yoqqa o'tib olsa yo forma tarafman deyapti deydi. Yolg'onni qarang. Ya forma, forma, hijob, satır shartlariga cavab bersa forma bilan ham satrni o'rasa bo'laveradi. Buni aytyapmiz, ilmiy asosini aytyapmiz. Hijob satr degani aynan milliy arabiy burqa kiyimi bo'lish kerak shart emas. Forma maktabda tayinlangan forma bo'lsa bo'lsin, faqat bosh kiyimi ham bo'lsin. Chunki satrda bosh kiyim shart bizda, ayollarimizda. O'shaning uchun bosh kiyimli ham bo'lsin, qolgan kiyimi formaga amal qilaversin. Avratni bekitadi zotan deyapmiz. Yolg'onni qarang. Yolg'onni shunday atrofidagilarga yidiryapti go'yo bu aqlli va bu aqlli bo'lib qolgan odamlarni atrofidagilarni shunaqa qilib aldayapti. Mahmud, Mahmud, men seni bir paytlar birinchi suhbatlarimizda sizlab madaniy suhbat qilib 3 soat gaplashganmiz. 3 soat bahsimizda o'zingga qarshi bo'lgan bahsni ko'tarib olib ikkita matnni to'g'ri o'qiy olmasdan qochib ketgan eding. Endi senga sizlash yo'q. Yuzma-yuz gaplashsak ham sizlamayman. Chunki sen meni eshak deyapsan, o'zingni onang bilan zino qilyapsan bu gaping bilan. Onang bilan zino qilganing uchun seni hurmating qolgani yo'q. Onang o'lib ketdi. O'lib ketgan onang bilan zino qilganing uchun seni hurmating soqit bo'ldi. Endi senga o'sha bahs masalasida yana qaytadan chaqiraman. Qachon gapingga javob berasan? Shu bilan birodarlar suhbatni tugatganimiz ham ma'qul. Buni gaplari hozir u yoq bu yoqda aylanib yuribdi ekan. Bu nima uchun bunaqa jazavaga tushyapti, bilasizlarmi? Jazava bu. Nimaga jazavaga tushyapti? Ha, Ukrainada bunga joy bergan buni o'ynashlari buni hozir orqasiga tepiyapti. Buni nima ish qilsa qilishyapti buni? Nimaga san deyapti? Bizga addacha bermayapsan. Nimaga senga yuklatilgan yukni ko'tarmayapsan? Nimaga janjal to'polon qilmayapsan? Nimaga O'zbekiston haqida saylov bo'lyapti, saylov yaqinlashyapti, provokatsiyani boshlamayapsan deb uni orqasiga qalampir surtashyapti. Shuning uchun jazavada bu. Shuning uchun jazavada. Bormi bahs qiladigan? Men aytyapti, bu eshak deyapti. Bu bilan meni obro'sizlantirib go'yoki. Menga obro' kerak emas-da. Men eshak desa eshak bo'lib qolmayman-da. Har bitta eshak degan gapiga so'roq savol bor. Men oxiratga iymonim bor. Go'yoki odamlarning ichida buni meni eshak desa, men mavzudan tashqariga chiqaman-da, boshqa odamlar chiqsin bahsga. Keyin u yoqqa atchot topshirsin bu. Ya'ni hisobot bersin. Mana palonchi bilan gaplashdim, O'zbekistonni shuncha yomonladim, qoraladim. Oy Mahmud. O'zbekiston o'zini yo'lini tanlab, O'zbekiston o'zini islohotlari bilan dunyoga hozir o'rnak bo'ladigan darajada yo'li davom etyapti. Ha, saylovlar o'tsin, inshaalloh yana ham yaxshi katta ishlarni qilamiz. Hozir bizdagi o'sha Qur'on kurslarimiz, madrasalardagi kvotalarni oshirishligi, hadis markazlarimiz, masjidlar ochilishligi va imomlarimizni butun O'zbekiston bo'ylab islomni, dinni asl mohiyatini tushuntirish uchun yuriyotgan harakatlar barchasi islomiy islohotlar. Butun imomlarga nisbatan e'tibor, ularni ya'ni qadrlash,
hurmatini joyiga qo'yish, imomlarni himoya qilish, xalqni imomlar bilan o'rtasidagi muhabbati, munosabatini mustahkamlash yo'lida katta islohotlar bo'lyapti. Biz senga o'xshagan faqat xalqni, yoshlarni qurbon qiladigan bitta odam seni aldab qo'ysa mumkin. Aldab qo'yishi mumkin bo'lgan senga o'xshagan ahmoqqa xalqimizni ergashishligi endi tugadi. O eskilar, o'sha hozir 20 yil qamalib chiqib, yana kirib qamalib ketayotganlar, ular tamom bo'lgan odamlar. Men bitta xizbiyga aytayapman. Sen Qur'onni bilasanmi, desam yo'q deyapti. Shariatni bilmaysan-a? Ha. Senga bir shariatni keltirib bersa bir odam. Shariatni keltirib bersa, mana bu shariat desa. Va bu shariat sen aytayotgan xizbdan boshqa narsa. Sen aytayotgan xizb shariat emas. Desa shariatga ergashasanmi, xizbga ergashasanmi desam, xizbga ergashaman deyapti. Kufr gap bu. Xizb shariat emas-ki. Hozir go'yo bularga hozir bitta payg'ambar kelib, payg'ambar kelmaydi-da, payg'ambar kelib, "Oy, sizlarning yuringlar xato" desa, u payg'ambarni ham balog'on kichiga chiqaradi bular. Mahmud shunaqa toifa. Hozir Imom Mahdi kelib, Imom Mahdi "Ey xizb, sizlarning yuring xato" desa, Imom Mahdini ham yolg'onchiga chiqaradi bular. İsa aleyhisselam osmondan tushib, "Oy Mahmud, qilayotgan ishing xato" desa, İsa aleyhisselam yolg'onchiga chiqaradi bular. Shu darajada zombi bo'lgan odamlar. O'zi kufrni quchoqida o'tiribdi. Kufrga tamomila hamma narsasini sotib bo'lgan. Kufr uchun sotib bo'lgan. Endi tashqariga musulmon xalqiga, musulmon yurtiga mag'zava ag'daryapti. Buni mag'zavasiga aldanadigan yoshlar qolgani yo'q. Alhamdulillahi robbil alamin. Illa zombilar aldanishi mumkin. Zombilar zotan aldani bo'lgan. Endi bu Mahmudni o'zini aldanganini ko'rdingiz. Nima xohlashligini bilib, bir bola u haqida bitta video qo'yibdi-da, shu ishni qiladi desa, o'sha ishni qilyapti. O'ziga qarshi shu ishni qilyapti. Endi nima bo'ldi? Endi bular mana Hasan Qodirov degani. Yetimchaga o'xshaydi, yetimcha. Xotini onasi tug'ib tashlab ketib yuborgan odam yetimchaga o'xshaydi. Qachon qarasa bizning sahifamizda. Qachon qarasa xizibni o'tmay qolgan matosini bizning sahifada tilamchilik qilib tarqatadi. Hozir kirib olib menga dixixi qalampir surtibdimish. Teskarisi emasmi? Teskarisi yo, menga dixixi nima qalampir surtdi? Menga dixixi ni aloqasi yo. Lekin Mahmud Ukrainada o'tiribdi, Ukrainada musulmon bo'lmagan yurtda, 80% sionizm tashkiloti boshqarayotgan yurtda o'tiribdi. Hozir shu kunlarda sayrayapti, chiqib olib, "Borma bahs qiladigan" deb. "Meni eshak" deyapti o'zidan o'zi. "Meni eshak" deyapti. Bir musulmonni eshak degan odam o'zini onasini xotinim degan bilan bir xil. Ha, Mahmudni onasi o'ziga xotin bo'ldi hozir. Boshqa yo'li qolgani yo'q bularni. Bular provokatsiya bilan bularni orqasidan surtalayotgan qalampirni achchig'i bilan jazavaga tushyapti. Men o'sha gapiga javob beryapman. Javob shu birodarlar. O Mahmud. Mahmud. Bahs uchun qachon, qaysi joyda, qaysi platformani tanlaysan? Xohla Zoomda, xohla Telegramda jonli muloqot qilamiz. Sen savollarga javob bermagansan. 2020-yil, 1 yil bo'ldi bunga. 20-yil aprel oyi bo'lsa, 1 yildan o'tdi ya'ni. 1 yildan o'tdi. 1 yildan o'tgan muddatda yolg'oning uchun javob bermagansan, qochib ketgansan o'sha kuni. Va qochib ketgan paytingda seni aldaganlarni ko'rsatganmiz va meni bloklagansan. Va bloklagan bo'ying ketding. Endi hozir qahramonlik qilyapsan. Qahramonlik qilib go'yo nima? Sen bahsga chaqirayotganimizsanda hammani hech kim senga murojaat qilmayotganimiz. Mana. Mana bloklagansan, yo'qsan. Men telefon qilyapman senga mana. Mana telefon qilyapman, yo'qsan. Telefonni olmayapsan, qochib yuribsan. Qana qilib sen yana bahsga chaqirasan, yana maydonga chiqyapsan, yana uyalmasdan nima deyapsan? Uyalmasdan qasam ichib bo'lib
agar shunaqa isbotla olmasam qaytib chiqmayman deb qasam ichyapsan, Allohga qasam deyapsan. Oxirgisini qo'y beray. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf kirib chiqib ketgandan keyin azob juda ham qattiq kuchayib ketar deb hamma zonadagi birodarlar aytishgan. 100% emas, 150% isbotlab bera olaman bu gapimga. Men o'zim 0.5% shubha qilmayman kirganligi zonaga. Bu oydan ham ochiq narsa. Ya'ni bu narsani aynan qaysi zonaga kirgan, qaysi paytda chislosigacha hammasini inshaalloh shu darajada harakat qilamanki, sizga ochib ko'rsatib beraman. Shu odamni xiyonatini men isbotlay olmasam, Allohga qasam ichib aytaman, qaytib biror marta efirga chiqmayman. Qaytib meni ko'rmaysizlar. Shu gapni uzib qo'yib qo'yinglar, chiqqanimni betimga shuna solib. Sen chiqqaningda betingga solamiz. Har safar, har doim chiqqan paytingda buni betingga solamiz. Bu gapga javob berishing kerak. Mahmud, payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislariga iymoning bo'lsa, al-bayyinatu ala man idda'a, da'vo qilgan bayyina keltiradi, hujjat keltirasan. Seni isming Mahmud emas, Mahm it. Isbot keltirasan, bu masalang bo'yicha, mana shu mavzuing bo'yicha, Mahm it. Bu masalang bo'yicha, sen bir musulmonni eshak deganing uchun javobingni olyapsan. Va bir xalqqa aldayotganing uchun javobingni olyapsan. Va sen bu xiyonating, qasamxo'rliging, bir millatga nisbatan o'ta jirkanch o'yin o'ynayotganing, seni orqangda o'yin, seni o'ynatayotgan, seni orqangga yog'ochi tiqib olishib o'ynatishyapti, kukla qilib. Hamma bilib turibdi buni. Qayerda o'turibsan, qanday gapiryapsan, nima mavzularga urg'u beryapsan? Bu urg'ularni biz aqlimiz zaif emaski, nimaga berayotganingni, seni bu urg'ularni kim berdirtirayotganini biz juda yaxshi tushunib turibmiz, bilib turibmiz. Qo'lga tushib qolding, ularni qo'lidasan. Hozir nima desa rozisan ularga. Sendan nimani so'rashsa berasan ularga. Chunki zotan hamma narsangni berib olgansan. Shuning uchun agar o'sha gapingda samimiy bo'lsang, ozgina erkakliging qolgan bo'lsa, ozgina senga ruxsat berishmasa sen chiqolmaysan. Zotan senga ruxsat berishmaydi, abrorga yaqinlashma deyishgan menimcha. Agar ozgina rujulating bo'lsa, boshqa joyga qochib bo'lsa ham chiq. Yoki o'sha o'zingni senga joy bergan o'siyaning tog'alaring, dodalaringdan so'ra, bir marta gaplashay shu bilan deginda chiq. Mana u gapinga isbotni keltir bizga. Isbot keltira olmasang, bu gap uchun chiqib bizdan uzr so'ra. Biz shunaqa odammiz, uzr so'rasang qabul ham qilib qo'yaveramiz. Shayxning oilalaridan, Shayx rahimahullohni shogirdlaridan, butun o'zbek xalqidan uzr so'raysan, chiqasan uzr. Men bilmabman, yolg'on gapirib qo'yibman, o'shatda tilim aylanib ketib qopti. Endi yangi mavzuga o'tamiz. Degin, sen bilan lubboy mavzuda gaplashamiz. Lubboy mavzuda. Setkada gaplashaman desang, setkada ham gaplashaveraman sen bilan. Zotan seni duxing yetmaydi-da unaqa narsalarga. O uzoqqa borib olib qichqirish oson. Kel yuzma yuz desak, xohlasang sen, xohlasang. Duxum yetadi desang, men Ukrainaga boraman. Yuzma yuz chiqasanmi men bilan? Bunga ham roziman. Faqat erkakcha gaplashamiz. Musulmon odamni tilidan gaplashamiz. Musulmon odam zotan erkak bo'ladi. Qochib olib, o uzoqqa borib olib, xohlagan gapni gapirish hammani qo'ldan keladi. Yo, Ukraina bo'lmaydi desang, Qozog'istonga kel. O'zbekiston menga bo'lmayapti desang, boshqa joyga chaqir. Dubayga kelasanmi? O'tirib gaplashamiz, lekin gapiga javob berish. Isbotlab bera olasang, yo'lingni haqiqatda shariat bo'yicha yo'ling Hizb ut-Tahrir to'g'ri bo'lsa, men Hizbni qabul qilaman. Isbotlab bera olmasang, ommani oldida sen tavba qilasan. Tavba qilasan? Musulmonni eshak deganing uchun ommani oldida eshak bo'lib xangrab berasan. Bo'ldi, shu bilan eshigini yopamiz. Mana senga da'vo. Mana senga da'vo. Mavzuni eskirtirsang, odamlarni esidan chiqib qoladi deb o'ylaysanmi? Bu xalq, sen ahmoq deb o'ylayapsanmi? Xalqning aqli joyida. Senga odamlar ergashmay qo'yganiga jittillayapsan. Yo'q. Uzoqqa bormaysan jiddilar. Mana senga mavzu. Bu mavzu masalasida
İslam ümmetine nispeten, yani bana Hasan Kadirov'nu karayın. O Hizb hakkında gapirsak Müslümanlarga taş atadı deyipti bizde. Ular bizni eşek deyse bula uğrarken. Biz Müslüman masmız bularının nazdı da. Ve bularga gapirsak Müslümanlarga taş atken bulamız. Yo biz Müslümanlarga taş atmayımız hiç kaçan. Biz adaşken ahli bid'atke oranını kursatamız. Hizb İslam mas. Hizb İslam'ını temsil kıladigan teşkilatmaz. Hizb uza aytadı ki biz deydi siyasi teşkilatımız deydi. Hizb İslami teşkilatmaz. Hizb-ı Tahrir, Azatlık Partiyası degani. Partiya bu. Bitta katta davoni oldiga qo'yib olgan, lekin asli tagini surishtirsangiz o'ta kichkina, o'ta sayoz, o'ta haligi bola aytgan singari tupoy tashkilot. Siyosiy tashkilot. Bu siyosiy tashkilotga kimdir ovoz beradi, kimdir ovoz bermaydi. Ovoz bermagan kofir bo'lmaydi. Bular Hizbni islom deyapti. Islom emas Hizb. Ey Hasan Kadirov. Gadoy, tilamchi. Meni sahifamga kirmasan. Bor, Hizb agar haqiqatda yorqin fikr bo'lsa, da'vat qillarning ergashtir odamlarni. Ergashmaydi zotan sallarga. 3-5 ta adashgandan tashqari, aqli hali uncha rivojlanmagan odamlardan boshqa hech kim ergashmaydi sallarga. Buni ko'rib bilib turibsanlar. Buni biz fosh qilib qo'yganimiz uchun bizni haqorat qilyapsanlar. Maydon rijollarniki birodarlar. Bunga o'xshagan qasamxo'rlarniki emas. Endi sizlardan bitta iltimos, 400 dan ortiq odam ko'rib turibdi. Shu bahsimizni, shu murojaatimizni ko'proq kishilarga yetib borish uchun sizlardan bitta iltimos, shu suhbatimizni tarqatishga yordam beringlar. Chunki o'zimni sahifam va menga ilmiy asosda ishongan birodarlarimga bu murojaatim, iltimosim tarqatinglar, ko'pchilikka yetib borsin. Va Hizbning naqadar sayoz, ne kadar başkalar tamamından başkarılışı mümkün bugün teşkilat ikenini adamlar görsün. Ne kadar oynatvarış mümkün Hizb'lerdi. Ular hohlegenler seni mene sen gidip birse kuzunu lak katıp açıp ağzı bilen lak katıp ilinedi. Kapkange ve Ukrayna'da oturup alıp Müslümanlarını keyin yamallab eşeğde oturup uğradı. Şuna kadar bu işte bunların. Allah subhanahu wa ta'ala o'zi isloq qilsin. Qisqaroq suhbat edi. Ibrohim Muvaqqit haqida ham birodarlar ko'zingizlarni ochinglar. Yolg'onchi odamlar katta ehtimol bilan tashqaridagi qaysidir tashkilotlarning quloqlari bizga nisbatan, musulmonlarga nisbatan zarar yetkazish uchun o'tiribdi. Alloh subhanahu va taolo o'zi bizni musulmonlarimizni ustida o'ynalayotgan fitnalarni, o'sha o'ynayotganlarni o'zlarini boshlariga balo qilsin. Bizni xalqimizni taşab ketiyetken kademini Allah Teala sabit kılsın. O'zi odatda ko'ryapsiz 400'den aşık adam bizni kollab kuvvetlab turibdi. Bitta ikkita troll kirib olib jirilla yaptı. Ular ham bo'lish kerak, çünkü ular bizni sahifada o'zining mag'lubiyatini tan olgani uchun yuribdi. Men mesela Mahmud'un sahifasida yurmayman ki. Tagida yozib o'tirmayman Mahmud sahifasida. Nimaga? Çünkü onu bir tiyinga olmaymiz biz. Onun sahifesinde yürgenlerge hem şu gap. Bizim sahifeye gelip bizge özünü reklamı kılıp yürüptü. Gadoyçılık kılıp. Biz sizlerge muhtaç mesmiz. Biz İslam ümmetinin ahli sünna vel cemaa menheci de devam etiyetken halkımız inşallah bu yoldan ağışmayı devam etemiz.